Yana sizlar bilan Amirshoh. Nima deb o'ylayotgan bo'lsalaring, o'zbek mashinada bu Damas, jigarlar. Bu hamma o'zbek mashinalar bor, xohlasalaring Gentra, Onix, Damas, Spark, Matiz, hamma narsa bor, Malibulargacha tortib. Agar sizlar ana obuna bo'lsalaring, oxirida shu o'yinchani nomini aytamiz. Zavqlaninglar просто. Misol uchun, mana Gentra ham bor, mana Gentra. Qop qora bayroqli, oy oy oy. Просто ichlari turganlaringdek hammasi chokka, jigarlar. Haqqoniy, jigarlar, вообще mazza qiladi. Driftlar qilasizlar, mashina turganlaringda driftlar qilasizlar. Jigarlar, jigarlar, вообще kayf. Мигалка. Ishlayapsizlar, to'g'ri ishlayapsizlar, jigarlar. Gentra hammasini sizlarga haydab mazza qilib ko'rsataman, jigarlar. Elektromobillargacha bor. Mana Cobalt, Cobalt, Cobalt. Mana ko'rib turganlaringdek. Cobaltlargacha bor. Hammasi bor, jigarlar. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, Cobaltdan chotki Cobalt. Yangi Cobalt ko'rib turganlaringdek hech uncha ishlamagan. Nomini ko'rsatishga. Mana nomi, jigarlar, mana Malibu bilan Mercedes. Sizlarga video yoqqan bo'lsa, hammalaringga rahmat.